Hammaga assalomu alaykum. Mana, xudo xohlasa, bugun ishga ketyapman. Bugun boshqa chiqadi inshaalloh. Bugun yumurta o'sha anaqa tagida ekan. Bino tagida yoki ichi tomonida. Точно bilamadim, o'shanga hozir aylanib qidiramiz. Xudo xohlasa, o'zi 2 kundan keyin internet ishlash to'xtatgan bizada. Ayda mana shu bizani rayonlarda, ko'p rayonlarda internetda uzar ekan, chunki 9-mayga parad bo'ladi, bayram. O'shanga bu yoqdan o'tishi mumkin ekanda. Красный площадьga. Прямой trassada bu yoqdan. O'shanga internetlarni ochib qo'yar ekan. Bo'lmasa, paraddan video olishga harakat qilaman.